Assalomu alaykum, qadrli so'z va ohang shaydolari. Assalomu alaykum barcha-barchaga yana bir bor musiqa va she'riyat klubiga xush kelibsiz. Bugun biz yana ko'ngil anjumani uchun yig'ildik. Barchani Qaqnus she'riyat va musiqa klubida xush ko'rdik. Bugun mehmonlarimiz bor. Albatta. Bugun klubimizga iste'dodli shoira, O'zbekiston milliy axborot agentligi yetakchi muharriri va Oydin nashriyoti bosh muharriri Oydin Niso tashrif buyurganlar. Xush kelibsiz Oydin opa. Shuningdek, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi yosh shoir Iftixor Xonxo'jayev ham klubimizning mehmoni bo'lib kelganlar. Bugungi dasturimiz yanada qiziqarli va suhbatlarga va o'ylaymanki go'zal chiqishlarga boy bo'ladi. Ananiga muvofiq dasturimizni bir she'r ijrosi bilan boshlasak, Niginaxon, davramizga yosh shoira Iroda Rahmonaliyevani taklif qilamiz. Ular ijrosidagi bir she'r bilan dasturimizni boshlaymiz. Marhamat. Tildan isming to'kilsa, labda titroq nechkidir. Ishq otashga yukinsam, qalbda ingroq nechkidir. Bir tanda ming yuz ko'rdim, ko'klamlarni ko'z ko'rdim. Yuragima muz bo'ldi, xolimandoq nechkidir. Bo'g'zimda ishq gulladi, uzlat mahram g'am nadim. Nigohlaring xurramdin tutar bayroq nechkidir. Ashk bisyoru ko'z binam, sensiz kunni roz demam. Muhabbatdan so'z dema, qalbim quroq nechkidir. Mehrdin dil ussamda, qara zaif jussamda, shoddir zarif g'ussalar, shodlik yiroq nechkidir. Men gullar kutay kimdin, nada ko'z dil yo'ringda, kelasanmi tilimda, abad so'roq nechkidir. Rahmat Irodaxon. Go'zal ijro, rahmat. Ajoyib ijro, rahmat Irodaxon. Mehmonlarimizni yana bir bor xush ko'rdik davramizda. Assalomu alaykum. Oydin Niso, sizni avvalo tabriklayman. Yaqinginada Arafa nomli yangi kitobingiz chop etildi. Rahmat. Endi avval kitoblaringizni o'qiganmiz, yangi kitobingiz mana endi oldik, xudo xolasa o'qib chiqamiz. Bu kitobingizni avvalgi kitoblaringizdan farqli jihatlari nimada? Ha. Biz uchun juda qiziq bu. Odam kitobdan kitobga o'smasa, yozishdan to'xtashi kerak deb o'ylayman. O'zimni nuqtai nazarimda avvalgi she'rlarimni mana hozir o'zim o'qib turib uyaladigan darajada bo'lganda, qoralama to'plamda she'rlar qo'yib boryapti, uyalayapman. Shunga qaraganda, o'zimni xulosam o'sish bo'lsa kerak bu kitobda deb o'ylayapman. O'sib borishning bir alomatida bu. Shunday, shunday o'sishning alomati. Keyin she'rlardan tashqari bu kitobimda ikkita doston, af va boshpana dostonlarim kiritilgan. Avval kitoblardan farqi shunda. Ha, aynan shu af va boshpana dostonlaringizga kelib to'xtasak, keyingi kitoblaringizda ham sizdan yangi-yangi dostonlar kuta olamizmi? Yangi-yangi dostonlarga qo'l urishni boshlaganmisiz hozirdan va umuman buni davom ettirasizmi? Ha. Afni ikkinchi qismini bu hozir mana prezidentimiz tomonidan mahbuslar af etilgandi. O'sha mahbusalar hayotidan yozilgan doston, af dostoni. Ikkinchi qism esa o'sha chet ellarda yurgan af etib qabul qildi, olib kelishdi-ku, urush o'choqlaridan olib kelishdi. O'shalarning hayotidan yozish niyatim bor, xudo xohlasa, lekin hozircha qo'lim tekkani yo'q, chunki hozir tarjima bilan bandman. Aytinsa qiziqda, mana ko'p ijodkorlarni ijodini kuzatib borsangiz, dostonlarga kam oxir paytlar qo'l urilyapti-da ijodiy jarayonlar. Avvallari ustozlarimiz ijodida dostonlar juda katta o'rin egallagan, kitoblarda ko'p dostonlarni ko'rasiz. Oxirgi paytlarda aytinsa sizni tengdoshlaringiz bo'lgan ijodkorlarni ijodida dostonlar kam. Buni sizni ijodingizda paydo bo'lishining qanaqa turtkilari bormi? Ha. Ustozlardan qanaqadir ruhlanyapsizmi? Men she'rga sig'may qoldim. Shunday bir kayfiyat bo'ldiki, bir sirni ochaman hozir. Mana shu af va boshmodan dostonlarigacha men ikkita katta-katta dostonlarimni yo'qqa chiqardim.
ilk qo'lirgan dostonlarimni. Vaholanki ko'pchilik adabiyotshunoslarimizga berganda uni ham yaxshi baholashgandi, uni ham maqtashgandi, lekin o'zimni ko'nglim to'lmadi, e'lon qilishga botinmadim-da. She'rga sig'may qoldim, bir shunday kayfiyat bo'ldi, bir kenglik xohladim va dostonlarga qo'l urdim. O'shanda ketma-ket 4 ta doston yozildi. Juda buni oson deb o'ylaydi doston yozishdi. Juda qiyin bu. Albatta, juda chiroyli ibora bo'ldi. She'rga sig'may qoldim. Bu degani inson rostdan ham o'sib boryapti va qandaydir she'rlardan boya aytdingiz, qoralama she'rlarimdan biroz hattoki uyalish ham bo'lyapti. Bu bilmadim, hamma ham buni tan olavermaydi. Bu juda ham bir katta o'ziga xos ish deb o'ylayman. Ijodkorning ichki menini iqrorida bu. Ha, ha, shunday. O'zi noshir sifatida ham yurtasiz. Nashr sifatidagi yangiliklaringiz, Oydin nashriyotida qanday yangiliklar bor bugungi kunda? Qanday yangi kitoblar chop etilyapti? Qanday izlanishlar qilyapsizlar bugungi kunda? Oydin nashriyotida maqtangulik yangiliklarimiz bor. Mana hozir biz Jaloliddin Rumiy ma'naviy masnaviy asarini orasidagi sodda bolalar bob hikoyatlarini olib oddiy kromga buyurtma qilib nasriy bayon qildirdim. Ya'ni xuddi ertakday qilib bolalarga moslab o'sha ibratli hikoyatlarni nasriy bayon qilib berdi va mana bunday rangli rasmli kitoblar chiqardik. Bolalar uchun mo'ljallangan. Bolalar uchun Jaloliddin Rumiyni bolalar adabiyotiga olib kirdik. Ajoyib yangilik. Shunday bir loyiha. Hozircha mana birinchi va ikkinchi kitoblar nashrdan chiqdi. Yana 4 ta, o'zi masnaviy 6 ta kitobdan iborat. Avvalgi kitoblarni ham adashmasam, Odiliy Ikrom tarjimasida sizning nashriyotingizda chop etilgan, to'g'rimi? Shunday, forscha o'zbekcha nashri biz nashriyotimizda. Kitobim juda yaxshi bir yangilik bo'lgandi, jamiyatimiz uchun, ma'naviyatimiz uchun katta bir foyda bo'lgan. Lekin men mana shu loyiham bilan maqtansam arziydi deb o'ylayapman va shundan boshladim gapni. Rahmat. Yana qanday yangiliklar bor? Shunday. Rinesca Akutagavani Yolg'izlik jahannami kitobi meni tarjimamda nashrdan chiqdi. Yana Nodir Rafoqova tarjimasi Leonid Andreyev Yahuda Iskariot asari chiqdi. Juda go'zal asar u ham. O'quvchilarga tavsiya qilaman o'qishni. Izlanishda davom etyapmiz. Endi navbatda xudo xohlasa mana shu kitobni keyingi 4 ta kitobini nashrdan chiqarib olsak, yana yangiliklar. Oydin nashriyotining yo'li oydin bo'lsin. Rahmat. Unday bo'lsa, Oydin opa sizdan bir chiroyli she'r eshitamiz. Sahnaga taklif qilamiz sizni, marhamat. Yana ko'rdim seni, yana men o'sha. Yana oyog'imda tebranadi jon. Yana dunyolarga bo'ldi tomosha. Mening qiyofamni kiygan hayajon. Yana ko'rdim seni, yana men sensiz. Yana dunyo bilan oramiz ochiq. Yana men hammadan qildim tanaffus. Yana faqat sendan bunyod qorachiq. Yana ko'rdim seni, men tirik odam. O'limdan keyin ham o'lmas yuragim. Butkul g'arib bo'lib tuyulgan olam yana boy o'shaligan barcha tilagim. Yana ko'rdim seni o'zgasi soxta. Yana baxt yurakda eng aziz mehmon. Yana haykal qo'yib lahsalik baxtga men uning poyida sargardon. Yana ko'rdim seni. Yana men, menmi? Yana tirildi-yu, taraldi bir zum. Kurashlarda qo'lga kiritganim u, yana qo'llarimda jon bergan orzum. Yana ko'rdim seni, yana men yomon. Yana tartib buzar tiyiqsiz yurak. Yana angladimki, dunyoda hamon sen keraksan menga. Yana sen kerak. Yana ko'rdim seni, yana chalikash yo'l, yana kulgan men u tabassum senda, yig'lagan men mana u sening diling xol, yana biz birlasha olmas ochunda. Yana ko'rdim seni, yana men o'sha, har yurishi ortga chekingan qadam, yana hayotingning ichkarisida.
yana hayotingdan tashqari odam. Tuprog'ini har gardi shahzoda maskan. Sen tug'ilgan yurtda izlarim qoldi. Mastona tentirab yurgan shamollar, har epkini shoir dono shamollar silab o'tgan qaro yuzlarim qoldi. Sen tug'ilgan yurtda izlarim qoldi. Menga halol berdi seni sevishim, halol berdi juda chuqur sezishim, me'yorni buzishim, yana tuzishim. Tamalmagan sizlarim qoldi. Yuragimda jarday bir o'pirilish, bir yuksalish qoldi, kuylarim qoldi. Senla yuragimga yaqin odamlar, meni tanimaslar uzoq qadamlar, ostida chilparchin o'ylarim qoldi. Men ne qilarimni bilmadim rosti. Eshilib to'lg'anib yondim olovday, raqslarim qoldi, kullarim qoldi. Shu yurt day, shu tunday, shu odamlarday seniki bo'lishni istadim rosti. Qismat yaqosinda qo'llarim qoldi. Sen tug'ilgan yurtda izlarim qoldi. Menga to'lib ketgan olti tomonim, ko'ksin yerga berib uvlayotgan men. Va bitta o'tkinchi sevgi bahona, yig'laganim uchun kulayotgan men. Yo'l chetida badmast ag'anab yotib, xorlik ichra behush yayrayotgan men. O'zimdan jirkanib, yo rahimim kelib, essiz odama deb qarayotgan men. Shirin suvli daryo, sho'r suvli dengiz, bir tanda qorishmay oqayotgan men. So'nggi vasiyatu ilk aytilgan so'z, har zarramga hayron boqayotgan men. Bir maysa hayot mo'jizasini his etib xudoni taniyotgan men. Dunyoni titratgan ko'z yosh sasini tinglayolmay qalbsiz tanda yotgan men. Dunyoda kimki bor, hammasi o'zim. Mendagi hammani sizlayotgan men. Men to'la vujudni mensiz kezib jim, o'zimdan o'zimni izlayotgan men. Aydinsa, she'rlar uchun rahmat. Ijro uchun rahmat. Klubimizga she'r kayfiyatini berdingiz. Aynan Qatnus klubida shunday she'rlar, dardli she'rlar, o'zga anglashga oboradigan she'rlar o'qiladi. Ajoyib she'rlar uchun rahmat. Ijodiy muvaffaqiyatlar tilaymiz. Dasturimiz davomida yana siz bilan suhbatlashamiz. Rahmat. Nigina, bunaqa she'rlardan keyin albatta kuy yoki qo'shiq eshitish kerak. Davramizga Toshkent davlat pedagogika universiteti talabasi Dilmurodjon Abdumavlonovni taklif qilsak, ular jurasida qo'shiq qo'shsa. Dilmurodjon Abdumavlonov, marhamat. Aynan gitarali qo'shiq bilan. Avvalambor, assalomu alaykum. Barcha-barchalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Taklif uchun rahmat. Engullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni, shunda qalbim tanidi yorni. Shundan beri dilimda oting, shundan beri tilimda oting. Engullagan yoshlik chog'imda ochilding ko'ngil bog'imda. Qushlar sayrar jonimga payvast,
sevgining kuyi bilan mast. Tuni bilan dalada qoldi. Lolazorlar ichra yo'qoldi. Shundan beri dilimda oting. Shundan beri dilimda oting. Engullagan yoshlik jonimda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Quchoq-quchoq gullar tergani va keltirib senga bergani kechagiday hamon esimda har soniya har on esimda shundan beri dilimda oting shundan beri tilimda oting yoshlik jonimda sen ochilding ko'ngil bog'imda judayam shirali ekan va mana shunday oddiy qo'shiqni oddiygina aytganlari bu judayam chiroyli bo'ldi. Chunki ko'pchilik bu qo'shiqni kuylashganda nimagadir qandaydir notalar qo'shishga harakat qilishadi. Bilasizmi, bu qo'shiq bizning klubimizda adashmasam 3-chi, 4-chi bor yangrayapti, lekin har safar eshitgisi keladi, har safar bir boshqacha kayfiyat beradi. Dilmurjon, sizga katta rahmat. Ajoyib ijro uchun rahmat. Menimcha, bilasizmi Shuhrat aka, bizning klubimizga hamisha doim mehmonlar kelishi ham aynan shu sababli. Chunki bizni bu klubda hamisha klassik musiqalar yangraydi. Madaniyat sohasini eng sara egalari bilan biz suhbatlashamiz va hamisha jonli muloqot va ochiq erkin muloqot bo'lgani uchun menimcha bizni ko'rsatuvimizga aynan mana shuning uchun ko'p mehmonlar kelishadi va albatta bizni teletomoshabinlar juda ham yaxshi ko'rishadi. Shunday davralarimiz doim ko'p bo'lsin. Dilbojon, joyingizni egallashingiz mumkin. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Boya sizga tanishtirdim ajoyib ijodkor ukamizni. Ha, Shuhrat aka, boya menga juda ham maqtadingiz bu insonni va yoshlar orasida, shoirlar, yosh shoirlar orasida trendda dedingiz. Juda faol demoqchi. Eng qizig'i, nigina birinchi marta uchrashib turishim, lekin juda faol ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boraman. Ijtimoiy tarmoqdagi faollik nuqtai nazaridan men sizga uni faol deb aytdim. O'zi ijodkor sifatida ham yoshlar orasida faol yoshlarimizdan. Iftixor, davramizga xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Klubimizda ilk bor ishtirok etishingiz, ijodiy izlanishlaringiz, bugun qanday ijodiy yangiliklar bor, nimalar bilan bandsiz? Mana aynan Oydin opa bilan birga chaqiribsizlar, bu ham tasodif ham bo'lgan o'zi bundoq olganda. Shu mana Oydin opani nashriyotida bizni ham kitobimiz tayyorlayapmiz yaqin. Yaqin kunlarda chiqadiganmi? Xudo xohlasa chiqaradi. Yaxshi yangilik. Birinchi marta biz klubimizda e'lon qilyapsiz buni. Demak, avtograf bilan bizga taqdim etiladi bu kitob. Yaxshi. Kitobda asosan she'rlardan iboratmi? Kitoblar, she'rlar bor. Doston bor bittagina. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizning klubimiz doim yosh ijodkorlar she'rlar o'qiydi. Albatta, she'rlar bilan kelgansiz. Keling, Nigohon, iftixordan bir she'rlar eshitsak, sizni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Albatta. Bilmadim. Dunyoda shuncha yo'l yurib, qanday zavqlashdim qadamlarga men. Rost tushunmadim ko'kragim kerib, yashash oson degan odamlarga men. Osonmi kimnidir sevib jon qadar, keyin yor-yor aytib kulib kuzatmoq. Va yo mehrdor yo g'amxo'r otaga ko'z yoshla gul kabi qizini uzatmoq. Doktorga osonmi?
operatsiyadan bosh ham yuragi dog' bo'lib qaytish. Bardan bo'ling deish keyin kimgadir qo'ldan kelganini qildik deb aytish. Qoraxat keltirib yorug' xonaga bera olmay ich eting yeyish osonmi? Ko'zlar javdirab turgan onaga farzanding qahramon deish osonmi? Osonmi bolalar uyi oldidan jajji farzandingni erkalab o'tish? Yoki seni tashlab ketgan onangni endi kelmasligin bilib ham kutish? Jangohda qonli jang borar mahali panada berkinib yotish osonmi? Yo hali yoshgina g'or dushmaningning ko'zlariga boqib otish osonmi? Osonmi vujuding kamon bilgandam ming minnatin tinglash ichgan choyingni va so'nggi nafasing olish oldidan taqdirin o'ylamoq kenja toyingni? Dunyoning holiga bo'lmaydi yig'lab, qo'limdan kelmaydi undan kulish ham. Yashashga osonmas ko'ksingni tig'lab, osonmas dunyoda hatto o'lish ham. Mayli, o'qimasin she'rimni hech kim. Mayli, gazetlarda shart emas bosish. Menga ham osonmas shularni o'ylab. Yashash oson deya kulib she'r yozish. Hammasi yolg'ondir. Faqat o'lim haq. To'rt tomonim qibla, o'ngga so'lim haq. Men uchun bardan seni axtarib, ko'changda tentirab kezgan yo'lim haq. Ko'zim haq, zinga boqsa javdirab. Kelmasang ko'z yoshim boqsa javdirab. Goho kelganingda cho'chib dovdirab, isming aytolmagan duduq tilim haq. Ertaklarda baxtli yakun yolg'ondir. Sensiz jannat nomli makon yolg'ondir. Balki gul bandida tikon yolg'ondir. Gul uzib qonagan oshiq qo'lim haq. Gar zaboni bo'lsa bahorlar aytsin, kunbotarlar aytsin, nahorlar aytsin. Falakka sochilgan iforlar aytsin. Qo'limda seni deb so'lgan gulim haq. Zulmat yulduzlarni yutib ketganda, oy ham yuzga parda tutib ketganda, sog'inching jonimdan o'tib ketganda, ko'z yoshimdan bunyod bo'lgan ko'lim haq. Hammasi yolg'ondir, faqat o'lim haq. Ko'changda tentirab kezgan yo'lim haq. Bag'ringda o'lmasam, o'lim ham bekor. Ko'ksimda sen deya yongan dilim haq. Nigina, boya siz juda kamgap ekan dedingiz shoirimizni. Mana uni she'rlari gapiradi-da. She'rlar orqali gapiradi shoirlarda. Shu yaxshi ham she'rlar bor ekan. Yaxshi ham she'r orqali o'zlarini ichlaridagi his-tuyg'ularini gapiradi. Rahmat Iftixor, sizga ijodiy yutuqlar tilaymiz. Marhamat, joyingizga kelishingiz mumkin. Nigina davriga qarayapman-da. Davrida shoirlar, san'atkorlar ishtirok etyapti. Aktyor, aktrisalardan faqat siz ishtirok etyapsiz. Keling, sizning ijroingizda ham bir monologni tinglasak. Keling. Mayli. O'zingiz ijro etgan rollardanmi yoki biror sahna asaridanmi, parchami? Mayli, o'zim ijro etgan rollardan. O'zingiz ijro etgan. Marhamat. Marhamat. Ura. Juda ham ko'pchilikka tanish bo'lgan asar, meni ko'pchilikka tanitgan asar, Alisher Navoiy asaridan Gulining monologini o'qib beraman. Hamon yodimda dur. Gul chog'i erdi. Ko'rishgan maskanam gul bog'i erdi. Ochilgan rang-barang gullar chamanda quyoshdan barq urib aylardi xanda. Esimda qutqarib hijron o'limdan gapirgan gaplari ushlab qo'limdan qilib to'y. So'ng bo'lurimiz birga doim. Seni ko'p ko'rmasin menga xudoyim. Faqat hayhot meni ko'p ko'rdi senga. Ajal o'z zahrini ichkazdi menga.
rahmat hammamizga yod bo'lib ketgan satrlar, ajoyib ijro, rahmat Niginaxon. Bizni klubimizga hamisha yosh ijodkorlar, yosh shoirlar tashrif buyurishadi va ulardan juda ham chiroyli she'rlarni eshitamiz va hozir men mikrofon qarshisiga Anvar Botirni taklif qilsam. Rahmat. Anvar Botir bizni klubimizni doimiy a'zosi. Bugungi kun yoshlarining faol vakillaridan biri. Anvarjon, xush kelibsiz klubimizga yana bir bor. O'zi bu klubga kelgan odamlar yana kelaverishadi. Shunday. Ha. Marhamat. Assalomu alaykum. 8likdan o'qib bermoqchiman. Men sening ko'yingda telbadan battar. Yolg'izlikni sevadigan shoirman. Ammo shu holimda ostona xatlab o'tolmasam nima degan shoirman? O'zimni anglayman. O'zimni anglayman. Jimday yuribman. Ko'zimda majnuniy bir dil ko'rinur. Sham kabi ishqparvar yonib turibman. Bu holim to'rt yondan bir xil ko'rinur. Menga yetar edi ikki og'iz so'z. Ikki og'iz jumla kifoya edi. Muhabbat qoshida bizlar ojizmiz. Unga bosh egmaslik jinoyat derdim. Bandi bo'lmaydigan vujudlar har vaqt ozaymoq o'rniga bo'lar battar ko'p. Hamon ustuvordir bizda muhabbat. Ammo jinoyatchi degan shaxslar ko'p. Faqat sev. Faqat shu yodingda bo'lsin. Faqat qaynoq g'uluv yodingda bo'lsin. Ko'zimdan bir uchqun tashla qalbingga, ko'ksing yonsin u, suv yodingda bo'lsin. Ko'zlaring tinmasin, quyoshga qarab, axir ishq berilmish bardoshga qarab. Azizam, ko'zingni yumma dafatan. Avval ko'zimdagi ko'zyoshga qara. Imlasang, va yoki imlamasang ham. Sening yo'lingdaman. O'tli yo'lingda qayoqqa ketaman qochib izmingdan katta qudrat kerak bir so'z aytariga qanday yengib o'tay axir kulgingni bag'rim ilma teshik kunlar oralab axir men ham majnun ko'zi qoraman yurak yutib bormoq mushkuldan mushkul oz qoldi yoningga o'zim boraman imlasang va yoki imlamasang ham Mayin maysa edi sening barmog'ing, silab qo'ysa edi sening barmog'ing, namoyon bo'lganda senga barmog'im, menday suysa edi sening barmog'ing, sev deyman, sen deysan, bo'lmog'i mushkul. Har kim ham ko'nglingni bilmog'i mushkul. Seni sevmay o'tish tentaklik, g'ayri dog'i mushkuldirur ha, dog'i mushkul. Jimlasang, va yoki jimlamasang ham Yo'limning galdagi manzillarini ishq ila ko'nglingga uzatgum shoyat. Bi aynih muhabbat atab barini sening oyog'ingga otsam kifoyat. Endi bundan buyon ikki dunyom teng, endi Yaqub tengdir, Jamshidu jom teng, tengsiz dengizlar u, sensiz ishq aro, pir majnun bo'ldim, so'ngsiz ishq aro, hattoki bularning biroriga sen tenglasang va yoki tenglamasang ham. Rahmat. Rahmat. Chiroyli ijro uchun rahmat. Niginaxon Anvar Botir bugungi kun yoshlarining o'ziga xos vakillaridan ham aruz vaznida, ham barmoq vaznida she'rlar yozadigan kam sonli yosh ijodkorlardan biri. Ukamiz ajoyib g'azallar ham yozadi. O'zingizning repertuaringiz uchun ham g'azallaridan ijro qilishingiz mumkin. Keyinchalik juda ajoyib g'azallar yozadi. Rahmat Anvarjon. Sog' bo'ling. Aruzda she'r yozish sezildi. Juda chiroyli. Rahmat Anvarjon. Qiyosimda bir savol bermoqchi edim. Oydin opa, birinchi ilk bor she'ringiz nima haqida bo'lgan? Men qanaqadir hissiyot haqida yoki onangiz, oyingizlar haqida? Yo'q, meni birinchi she'rim 6 yoshimda yozilgan. 6 yoshda birinchi sinfga chiqqanman va o'sha yozish, endi harflar yozishni o'rgangan paytim birinchi she'rimni qog'ozga tushirganman. Ehtimol undan oldinroq yozilgan bo'lishi ham mumkin, tilda aytib yurilganlari ota-onamning aytishicha.
aytib yurar ekanman qofiyaga solib. O'sha sheringiz hali ham bor? Bor. Bor. Qushcha degan sher edi. Qushcha. Birinchi ikki qatorini dadam yozgan. Meni qizim shoir bo'ladi degan. Ikki qatorini siz yozgansiz, oxirini oyisi tugatganlar. Yo'q. 6 yoshli bola uchun o'zim tugatganman. Rahmat aydimsa. Davramizda shunaqa ko'taring kayfiyat hukm surayapti Diginaxon. Klubimizning doimiy a'zosi bo'lgan O'zbekiston davlat konservatoriyasi talabasi Nurulla Habibullayevdan bir kuy yoki qo'shiq eshitsak davramizga bir yanada kayfiyat, ijodiy kayfiyat baxsh etadi deb o'ylayman. O'zi bular doimo bizni kayfiyatimizni ko'tarib turadilar. Aynan royal, aynan kuy qo'shiq shoirlarning o'sha she'rlarini yanada bir go'zalroq qiladi va go'zal kayfiyat beradi. Marhamat Nurulla. Davramizda qatnashayotgan yosh ijodkorlarga yana navbat bersak-da, ular ijrosida o'zlarining she'rimi yoki ustoz ijodkorlarining she'rlaridan tinglasak bo'ladi. Marhamat. Marhamat, albatta. Oyshaxon Turg'unpolatovani ko'ryapman, faol yoshlarimizdan. Marhamat, Oyshaxon, sizni taklif qilamiz. Rauf Parfi, yolg'iz meni o'yla intizor. Muncha g'amgin bo'lmasa o'ylar. Hijro muncha bo'lmasa uzoq. Meni o'yla. Sog'inib o'yla. Yolg'iz meni o'yla intizor. Muncha g'amgin bo'lmasa o'ylar. Hijro muncha bo'lmasa uzoq. Holbuki bir qadam o'rtada. Oramizni kim buzdi o'zi? Inon kim? Behuda o'rtada.
hijron muncha bo'lmasa uzoq. Meni o'yla, sog'inib o'yla. Aytsalarda sevgi uzilgan. Shunday ishonchsizlik tufayli xafa bo'lma. Mendan, o'zingdan. Meni o'yla, sog'inib o'yla. Yolg'iz meni o'yla intizor. O'ylaringda men yashay yakka. Chunki sevgi atalgan azob qodir emas toq yashamakka. Yolg'iz meni o'yla intizor. Rahmat Oyshaxon. Ijro uchun rahmat. Hojiniso, e'tibor bergan bo'lsangiz, davrda ustoz ijodkorlarimiz she'rlarini yoshlar ijro qilyapti. O'zlari yoqtirgan she'rlarni ham, o'zlari uchun sevimli bo'lgan she'rlarni ham yoshlar kelib ijro etishlari mumkin. Davramizda samarqandlik yosh shoira Sitorabonu Shomurodova mehmonlar. Ular ijrosida she'r eshitsak, Ginabonu. Marhamat. Sitorabonu Shomurodova. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Bilaman, ilm bilan bandsiz, ham ilm, ham ijod. Oson bo'lmayotgandir. Qalovini topsang qorxom yanar deganlardek ulgurishga harakat qilyapmiz. Mehmon ijodkorimiz Oydiniso opa bo'lganligi uchun ham kelishga harakat qildim. Sababiki Oydiniso opaning ijodi bilan dastlab talabaligimda tanishganman. Yoshlik jurnalida shoiramizning Sen nomli turkumlari chiqqandi. Aynan o'sha turkumdan keyin Oydinisoning kitoblarini, she'rlarini izlaydigan bo'ldim va dastlab Qaytish nomli to'plami, undan keyin Xovur nomli to'plamini olib o'qiganmiz. Hozir Oydiniso opaning ijodidan bir o'zim sevgan she'rimni aytib bermoqchiman. Oydiniso opa, she'r yozish bu yaralaringni kimningdir oldida ochib qo'yish qaysidir ma'noda va aynan o'sha hissiyotni, o'sha dardni qanchalik his etib ijro eta oldim, albatta bunga siz baho berasiz. Men seni sog'indim. Sen kimsan o'zi? Ko'ngilni muttasil zoriqtirganim. Men seni sevaman. Sen kimsan o'zi? Ey meni o'zimga yo'liqtirganim. Sen kimsan? Har lahza kutaman seni. Qamishma. Nay bo'lmoq menga saodat. Sen esa kaftimga ortib dunyoni. Dunyolar ustida qoqtirding qanot. Yursam senga yurdim shaxta odimlar. Dilimda xirgoyi, ko'zda hayqiri. Har lahza bir orzu chorladi imla. Har lahza o'rtadi mumtoz ayriliq. Chorlasa yonimga dovonlar keldi. Nafasim dunyoni tebratdi. Essa yana seni o'yla borligim bildim. Yana seni qo'msa yig'ladim. Kimsan? Ajoyib savol qo'yilgan she'r ekan. Kimsan? Ajoyib savol. Mangu savol. Sitorabonu, o'zingizning ijodingizdan ham she'rlar eshitaylik. Xo'p, albatta. Iqrorman. Sizgacha ko'p bora toydim. Ko'p bora turg'azdi. Rahmon qo'llari. Ko'zingiz ko'rganim o'sha tun. Oydi. O'shanda barg ochdi. Qalbim gullari. Iqrorman. Nuqson va gunohim sonsiz. Biroq aldamadim o'zimni o'zim. Muhabbat bir qo'shiq. Umrlik so'ngsiz. Uni sizga boqib tingladi ko'zim. Iqrorman. Maftunman. Asirman tamom. Ortiq yasholmayman o'zimni yenga. Necha yildan uchib keldim siz tomon. Necha yildan kechib keldingiz menga. Iqrorman. Bir sizga muhtojligim rost. Har bitta zarramda mavjud ismingiz. Men chap qovurg'angiz, hu subhi alas chog'ida
yo'qotib qo'ygan qismingiz. Iqrorman, oshiqman men sizga, xatsiz. Taslimman, mag'lubman, majzubman faqat. Iqrorman, men sizni sevaman shartsiz. Iqrorman, men sizni sevaman abadiy. Sitora Bonu ham aruzda ijod qiladigan ham barmoq vazni ijod qilgan ijodkorlardan biri. Qaysi biri tarozini ko'proq bosayapti? Barmoq vaznida ko'proq yozayapsizmi yoki aruz vaznida? Bilasizmi, shunday tuyg'ular bo'ladiki, aruzga sig'maydigan. Va shunday tuyg'ular ham bo'ladiki, aruzdan boshqasi ifoda eta olmaydigan. Hozircha posangini teng tutishga harakat qilyapmiz, imkon qadar. Rahmat. Rahmat. O'sha ifoda etish baxtidan mosuvo bo'lmang, ifoda etishdan charchamang. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Menimcha mana shu ko'rsatuvni ko'rib juda ham ko'plab teletomoshabinlarimiz bizni O'zbekistonimizda ham shuncha yosh iqtidorli shoirlar ko'pligiga menimcha juda ham hayron qolishyapti. Chunki hamisha bizga kelgan mehmonlar yangi chehralar o'zlarini chiroyli she'rlari bilan ijodlari bilan kelishadi yoki doimiy bir bizni mehmonlarimiz kelishadi. Doimiy a'zolarimiz. Ha, va juda ham ko'pchiligini tomoshabinlarimiz tanishadi. Ham olima, ham hozir yaxshi shoirligini bildim. Foydinisonning muxlislaridan ekan, bir ham bildik. Bizni mana shu studiyamizda Mahbuba Majidova kelganlar, juda ham chiroyli o'zlarini ijodlari bilan Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyot institutining magistranti Mahbubaxon Majidova, marhamat. Klubimizda bu kishi ham birinchi marta mehmon bo'lyaptilar. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Birinchi marta va bundan keyin ham albatta hali ko'plab keladilar menga. Rahmat. She'r yozish bilan birga she'r aytish ham bu bir ko'ngil ishi, albatta u sevimli ijodkoring bo'lsa. Hozir e'tiborlaringizga Abdulloripovning munojotini tinglab, she'rini e'tiborlaringizga havola etmoqchiman. Qani ayt maqsading nimadir sening nega tilkalaysan bahrimni ohang nechun kerak bo'ldi senga ko'z yoshim nechun kerak rubob senga shuncha g'am eshilib to'lg'onib ingranadi kuy qaylardan kelmoqda bu ohu faryod kim u yig'layotgan navoyimikan va yo may kuychisi Qayyommikin dot Bas yetar cholg'uvchi Bas qil sozingni Bas yetar ko'ksimga urmagin xanjar Agar shu munojot rost bo'lsa Agar aldamasa Shu sovuq simlar Gar shul eshitganim Bo'lmasa ro'yo Sen ona emassan Jallodsan dunyo Sen beshik emassan, dorsan tabiat. Eshilib to'lg'onib, ingranadi kuy. Asrlar g'amini so'ylar munojot. Kuy shunday bo'lsa, g'amning o'ziga qanday chiday olgan ekan odamzot. Ajoyib she'r, ustoz ijodkorning ajoyib she'rlari, g'amni eslatadigan she'rlar. Rahmat, sog' bo'ling. Oydinso, bizning klubimiz ko'ngil anjumani deb aytamiz. Ko'ngillar birlashgan, san'atkorlar, ijodkorlar, aktyorlar, aktrisalar birlashgan bir davra. Bu davrada she'rlar o'qiladi, kuylar tinglanadi. O'qilgan she'rlar haqida umuman bugun yoshlar ijodini kuzatib borayotgan bo'lsangiz, bugungi kun yoshlar ijodiga qanday fikrlar ayta olasiz? Albatta, tavsiyalar berish bu ijodda bu nojoiz narsa kimdir kimgadir o'rgata olmaydi lekin albatta sizni hayratga solayotgan yoshlar bordir qaysidir bir yosh ijodkorlarning she'rlaridan o'zingiz uchun qanaqadir bir belgilab qo'ygan joylaringiz bordir o'zingiz uchun chizgilar bordir avvalo rahmat shunday ko'rsatuv tashkil qilganlaringiz uchun chunki mana shu texnikalashib borayotgan bir zamonda hamma narsa faqat manfaatlar bilan pullar bilan o'lchanayotgan bir zamonda ko'ngilga qaytish, mana shunday ko'ngil anjumanini qurish bu juda bir taqchil narsada.
va mana shu kayfiyatni tomoshabinlarga ham yuqtira olish, mana shunday go'zal bir yondashuv bilan yuqtira olish bu juda savob ish deb o'ylayman. Yoshlar ijodiga kelsak, mana bu yerda Iroda o'tiribdi, Rahmonaliyeva she'rlarini juda yaxshi ko'rib o'qiyman. Iftixor she'rlarini yaxshi ko'rib o'qiyman. Anvar Botirni bugun mana kashf etdim. Sitorani kashf etdim. Men Sitorani bir marta Samarqand davlat universitetida ijodiy uchrashuvga borganimda ko'rgandim bu qizni. Men olima qiz deb shu zamonaviy adabiyotdan ilmiy ish qilayotgan olima qiz deb eslab qolgan ekanman. Mana bugun yaxshigina shoira ekanini ham kashf etdim. Anvarni o'zini bilardim, lekin she'rlarini o'qimagandim, eshitmagandim. Juda chiroyli, xursand bo'ldim. Yoshlar, iste'dodli yoshlarimiz juda ko'p. Endi agar chalg'imasa, izlanishda, o'qishda davom etsa, faqat iste'dodining kuchiga tayanib qolmasdan, bu 1% iste'dod 99% mehnat degan ustozlarimiz aytib ketgan bir mashhur gap bor. O'shanga amal qilib, tinimsiz izlanishda davom etishsa, Xudo xohlasa, adabiyotimizning kelajagi buyuk. Aziz, ajoyib tashbih aytdingiz. Yuqtirish haqida gapirdingiz, ijodiy kayfiyatni yuqtirish deb aytdingiz. Albatta, bugun Qaqnus davrasida she'riyat haqida gaplashdik, san'at haqida gaplashdik. Umuman bugungi kun adabiy jarayonlari haqida gaplashdik. Siz aytgandek, ijodiy kayfiyatni tomoshabinga ham, muxlislarga ham yuqtira olgan bo'lsak, biz o'z maqsadimizga yetganmiz deb o'ylaymiz. Umuman Qaqnus davrasi bu ko'ngildoshlar davrasi. U san'atkor bo'ladimi, u rassom bo'ladimi, u aktrisa bo'ladimi, ijodkorlar bo'ladimi, u hamma uchun bir ko'ngildoshlar davrasi. Doim shunaqa davralarimiz, ko'ngil davralarimiz davom etaversin. Sizning tashrifingiz uchun katta rahmat. Arafat nomidagi kitobingiz bahonasida sizni yana muvaffaqiyatlar bilan tabriklaymiz. Yana ijodingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Bugun davrada o'qilgan she'rlar va aytilgan fikrlar o'ylaymanki, muxlislarga ham, davramizdagi insonlarga ham ijodiy kayfiyatni bera oldi va biz shu orqali o'z maqsadimizga erisha oldik deb o'ylaymiz. Albatta, Oydin opa, bugungi yoshlarga aytilgan gaplaringiz va umuman bugungi chiroyli fikrlaringiz uchun kattakon rahmat aytaman va umuman kelganingiz uchun iftixor aka, sizga ham, Oydin opa, sizga ham rahmat va albatta mehmonlarimizga, yosh shoirlarimizga tashakkur aytmoqchiman va Oydin opa, menimcha sizni bugun sovg'angiz bor. Oydin nashriyotida chop etilgan kitoblari bilan tashrif buyurganlar, mana marhamat. Va mana shu kitoblari bilan hozir yoshlarimiz bilan o'lashadilar. Marhamat. Afsus, bizga ajratilgan efir vaqti ham o'z nihoyasiga yetyapti, lekin menimcha bugungi tomoshabinlar bugungi efirimizni ko'rib, Oydin opaning she'rlarini, yoshlarimizning she'rlarini, Iftixor akaning she'rlarini eshitib mazza qilishdi. Va albatta, keyingi ko'rsatuvimizni ham mana shunday ruhiyatda, mana shunday go'zal insonlar davrasida olib boramiz. Klubimiz nomi Qaqnus, Qaqnusga o'xshab rostmana ijobiy ma'noda yonishimiz kerak edi va o'ylaymizki, qaysir ma'noda yana oldik, ijodiy kayfiyat bera oldik bir-birimizga. Mana shu ijodiy kul bo'ldik va qayta tirildik Qaqnus kabi. Shunday. Umuman adabiyot kishilarining qalbidagi o'ylar bu bir insonning o'ylari emas, jamiyatning o'ylari deb o'ylayman. Aytilmagan gap-so'zlar, o'sha she'rlar orqali, asarlar orqali ijodkor qaysi ma'noda jamiyatga gapiradi? Bugun o'ylaymanki, shoirlarimiz ham kimdir kuy orqali, kimdir she'r orqali gapira oldi va bugungi Qaqnus klubimiz dasturini Toshkent davlat pedagogika universiteti talabasi Ulug'bek Hafizov ijrosidagi bir qo'shiq bilan yakunlasak. Ulug'bek Hafizov, marhamat. Custom your console in not a long ore te lo canto adesso con il mio duolo così forte così grande che mi trafigge il cuore.
Dio ti sogna vedo e so affresco di follia, io piango che pazzia, fu andarsene pur via. Questa melodia in note l'amore te la canto e sento tutto il mio dono così forte, così grande. Col mio destino amaro senza te amaro senza te. Melodramma che canto senza te.